Joriy yilning 14-oktyabr kuni yer yuzi aholisi qiziqarli astronomik hodisalardan biri bo'lgan qisman quyosh tutilishini kuzatishi mumkin. It's August 21st, 2017, the day of the total solar eclipse. I am in Madras, Oregon. The skies are clear. This is my sky tracker. It's meant to move the camera with the sky, so it sort of compensates for the Earth's rotation. That should help me keep the sun in shot as the eclipse is taking place. Ma'lumotlarga ko'ra, bu 2023-yildagi so'nggi quyosh tutilishi hodisasidir. Ushbu jarayon taxminan 5 daqiqa 17 soniya davom etishi kutilmoqda. AQSh, Markaziy Amerika, Kolumbiya va Braziliya aholisi ushbu astronomik hodisani kuzatishi mumkin. Ammo astronomik hodisani himoya vositalarisiz, oddiy ko'z bilan tomosha qilish xavfli. Shu sababli qiziquvchilar uchun himoya plyonkali optik uskunadan foydalanish tavsiya etiladi. Quyosh tutilishi Tinch okeanidan boshlanib, Karib dengizi ustida tugaydi. Yer yuzasidagi ma'lum nuqtaning tezligi oy soyasi tezligidan kamroq. Bu tezlik ekvatorda eng katta, sekundiga 465 metrga yetadi. Oy soyasi o'zidan oldinda kutayotgan yer nuqtalarini quvib yetib, katta tezlik bilan undan o'zib ketadi. Shuning uchun ham quyosh tutilishi g'arbdan boshlanib, sharqqa qarab siljiydi va juda katta masofalarga cho'zilib ketadi. Quyosh to'la tutilishi mintaqasining kengligi 300 km, umumiy uzunligi esa 10 000 km yetishi mumkin. Qadimda kishilar quyosh tutilishlarini oldindan bilganlar. Ularga tutilish takrorlanib turadigan davr ham ma'lum bo'lgan. Bir saros deb atalib, u 18 yil, 11 kun, 8 soatga teng. Yer yuzining ma'lum joyida to'la quyosh tutilishi kamdan-kam takrorlanadigan hodisa. O'rta hisobda 300 yilda bir marta kuzatilishi mumkin. Ilgari zamonlarda quyosh tutilishidan kishilar qo'rqib, sarosimaga tushgan bo'lsa, hozirda ilm-fanda ozgina bo'lsa-da xabardor bo'lgan har qanday shaxs avvalo bunday noyob tabiat hodisasini o'tkazib yubormasdan, uning jozibasidan bahra olishga intiladi. 1954-yilda fransuz tadqiqotchisi Moris Alais tutilish paytida mayatning harakatining o'zgarishini aniqlagan. Bu kuzatish haqiqiy sensatsiya edi va bir necha yillar davomida turli olimlar bu nazariyani tasdiqlash yoki rad etishga harakat qilishdi. Quyosh tutilishi haqidagi ilk qaydlar eng qadimgi tarixiy manbalarda ham ko'plab topiladi. Xitoy, musulmon sharqi va g'arbiy Yevropa manbalarida hatto aniq sanalar bilan qayd etilgan qadimgi butiklar mavjud. Qadimgi dunyo manbalaridan quyosh tutilishi asosan mifologik va teologik nuqtai nazardan tahlil qilingan bo'lsa, ilk o'rta asrlarga oid manbalardan boshlab quyosh tutilishiga nisbatan ilk ilmiy baho berish va tushuntirishlar uchraydi. Xususan, quyosh tutilishi hodisasining hech qanday g'ayritabiiy hol bo'lmay, aynan mutlaqo tabiiy jarayon ekanligini ilk bora bobokalonimiz Ahmad al-Farg'oniy isbotlab bergan.